Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan 45 ming dollarga sotilayotgan uyni ko'rib chiqamiz. Uyimizning umumiy maydoni 3 sotuvdan iborat, 5 ta xona va 2 ta hojatxona yuvinish xonalaridan iborat. Yozgi oshxonalari ham bor. Uyimizda korobka holatida, mahallamizni ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli fayzli mahalla, ikki yoq tarafi katta-katta archalar ekib qo'yilgan, ekologik toza, bilasizlar, archa havodek changlana oladi. Mana mana shu xonadonimizni kiruvishdan boshlab, hozir uy ichiga kirib, planirovkalari, joylashuvi, qanaqa sharoitdaligini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu uyni sotib olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun aynan mana shu video tavsifida uy egalarini raqamini qoldirganmiz. O'rtada maklerlar yo'q. Bemalol aloqaga chiqib kelib tepasida baraka qilsanglar 45 ming dollardan kelishtirib beriladigan joyi bor. Kelinglar endi uy planirovkasini ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kiruvirish ko'rishingiz mumkin. Bemalol bu yoqda adashmasam ikkita katta mashina sig'adi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, devorlarigacha mana bunaqaning o'rtasi teshik-teshik qimmat bo'lgan g'ishlardan ishlatilgan. Uyga kirganimizda mana bu yoq tarafi birinchi hojatxonamiz bo'ladi. Mana mana bu joylari bo'lsa chiroyli anu gulni ekib qo'yish uchun akamiz shunaqa narsaga proyektni moslashtirgan ekanlar. Landshaftning zona qilinadi. Mana bu yoq tarafi, bu yoq burchi yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joy. Endi mana hovlini ko'rishingiz mumkin. Keng kattagina hovli, 3 sotuvli maydonga ega bo'lgan uyimiz, bir qavatli bino. Bu yoqdan kiruvirish bo'yapti binoga. Bu joy bo'lsa, yozda stol qilib o'tiriladigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Ko'rasizlar, tepalari yopiq. Uyimizni ichkarisi suvolidan chiqarilgan, elektrikalari bitkazilgan. Mana elektrik simlari uchun hamma narsasi tayyor. Uyga kiruvirish bitta katta hol bilan boshlanmoqda va mana bu yoq tarafi oshxona bo'ladi binoni ichidagi. Buni xohlasanglar mana mashtdan xohlasanglar g'ish bilan, xohlasanglar gips kardon bilan bo'lib oshxonani alohida qilib qo'ysanglar bo'ladi, holni alohida. Agar yevropeyskiy stil sizlarga yoqsa, buni ochuv katta studiya qilib qoldirasizlar. Endi mana bu yoqdan navbatdagi xonani ko'radigan bo'lsak, masalan, bolalar uchun mo'ljallangan xona, bolalar uchun qilib bersa bo'ladi. Xo'p, navbatdagisi bu binoni ichidagi yuvinish xonalari, hojatxonalari bo'ladi. Bu yoqdan keyingi xonaga kiramiz. Uyimizni orqa hovlisi ham bor. Bu yaxshi o'ylangan, sababi havo aylanishini, mana bu xonaga tabiiy yorug'ligini ko'rasizlar, quyosh tushib turibdi. Shularni ta'minlab turish uchun orqa hovli ham ajratib qoldirilgan. Mana bu kirib kelish bo'ldi, ko'rganingizdek. Mana bu yoqda oxirgi xonamiz, bu xona ham xuddi shunaqa. Mana mana shu xonadan orqa hovliga chiqiladi. Kelinglar, orqa hovlini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana adashmasam shu 2 metr eniga joy qoldirilgan. Bu yoq tarafda mana bemalol havo aylanadi, xonalarga ham yorug'lik tushadi. Bu uyimizni manzili Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Ahmad Yassaviy mahallasida joylashgan. Yana bir bor eslatib o'taman, 3 sotuvli maydonga ega bo'lgan uyimiz 4 ta xonadan iborat. Menimcha sizlarga planirovkasini, sharoitlarini tushuntirib bera oldik. 45 ming dollar so'rashyapti. 45 ming dollarga shahardan adashmasam oddiy kvartira ham bermayotgan bo'lsa kerak. Hozir ta'm bilmadim. Xullas, qiziqqanlar telefon qo'rasizlar, video tavsifida aynan mana shu uy egalarini raqamini qoldirganmiz. Bemalol murojaat qo'rasizlar. O'rtada maklerlar, rieltorlar yo'q. To'g'ridan-to'g'ri uy egalari bilan aloqaga chiqib, baraka qilsanglar bo'ladi. Bizani kuzatishda davom etinglar. Aynan keyingi manzil qaysi tumanlardan, qaysi rayonlardan yoki qanaqadir boshqa Toshkent shahridan boshqa viloyatlardan ham uy ko'rsatib berishimizni xohlaysizlarmi? Albatta, o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Hay, salomat bo'linglar.